Bu sefer biz ijodiy jamoamiz a'zolari bilan birgalikda mamlakatimizning so'lim go'shalaridan biri Toshkent viloyatining Parkent tumaniga yo'l oldik. Parkent o'zining somsalari-yu shirindan shakar uzumlari bilan mashhur desam, mubolag'a qilmagan bo'laman. Bu yerning yoshlari o'zlarining bilimlari, ishbilarmonliklari bilan yanada Parkentning gullab-yashnashiga hissa qo'shmoqda. 2024 yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili ekan, bu yilimizda yoshlarning o'zlarini turli sohalarda namoyon qilishga bo'lgan ehtiyojlari yanada qondirilmoqda. Bu jarayonni siz O'zbekistonimizning barcha hududlarida ko'rishingiz mumkin. Ayni damlarda ijodiy jamoamiz a'zolari bilan birgalikda Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi nomdanak qishlog'idamiz. Va aynan mana shu binoda 3ta mahalla fuqarolar yig'ini joylashgan ekan va kelajakda har bir mahalla uchun alohida bino qurilish jarayoni ham ketayotgan ekan. Biz esa ijodiy jamoamiz a'zolari bilan birgalikda bozor boshi mahalla fuqarolar yig'inining yoshlar yetakchisi faoliyatini o'rganamiz va uni sizga ham ko'rsatamiz. Qani ketdik. Bozorboshi mahallasida 2000 yilda amalga oshirgan ishlarimiz to'g'risida gapiradigan bo'lsam, jami Bozorboshi mahallasini o'zida 685 ta yosh mavjud bo'lib, ana shu 685 ta yoshdan 70 ta yoshga yordam ko'rsatilgan. Ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar qatlami mavjud bo'lib, ana shu yoshlarga sharoitini o'rganilgan holatda ularga yordam berish imtiyozlari mavjud bo'lib, bu imtiyozlardan hozirgi kunda bizlar yoshlarimiz to'laqonli va faolona foydalanib kelinmoqda. Nomdanak qishlog'i yoshlari samimiy, mehnatkash. Ular bilan so'zlashsangiz, bugungi kunda olag'a va yana olag'a intilayotganliklariga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Aynan mahalla fuqarolar yig'ini idorasidan joy olgan ekansiz-a? Ha, albatta. Endi ijaraga qancha haq to'laysiz? Ijaraga hozirgi kunda 500 mingdan to'layapmiz. 500 mingdan, a? Qiynalib qolmayapsizmi? Yo, orada bo'ladi, mavsumga qarab ishtikamiz. Ba'zi paytlarda shu uzilishlar bo'lib qoladi. Naqa payt xo'jayinimni oyligidan olamiz. Turmush o'rtog'ingizdan yordam so'raysiz. Albatta. Bu yerni ochishga yoshlar yetakchisi tashabbusi bilan kredit olgansiz. Kredit miqdori qancha edi? Bundan 4 yil oldin avval olganmiz. Unda 8 foizli har bir oila tadbirkor dastur asosida 8 foizli kredit olib, uni to'laganmiz. Keyin yana ishchi soni ko'paytirib, mashinkalar kerak bo'lganligi uchun yana yaqinda oldik, 2023 yil oxirida 28 million oldik. U 14 foizli. Qanaqa bo'layapti to'lovlar? Qiynalib qolmayapsizmi? 6 oy imtiyozli kredit. Yog'iga keyin asosiy kreditni to'lash boshlaymiz. Hozir 6 oy ichida uncha bilinmayapti. Juda ham yaxshi. Bu yerda nechta ayol ishlaydi? Hozirda o'zim bilan 8 ta. Nechta ayolga mo'ljallangan tikuv mashinalaringiz? Tikuv mashinam 14-16 ayolga yetadi. Qani qolgan ayollar? Endi sekin-sekin mashinkalarni yaqinda olganim uchun endi mavsum edim, ishim mavsum, endi ishim ko'paygan sari shu ishchilar sonini ham ko'paytiramiz. Qayerdan bilib chiqishyapti ayollar tikishga? Ba'zilari o'zlari bilardi, ba'zilariga kelib o'zim o'rgatib, o'rganib ketadi. Keyin yoshmanda maktab o'quvchilari ham bor. U maktab o'quvchisi deganda bitirib, shu yerda ish o'rganib, shu yerda ishlayapti. Keyin shu 3 oylik kanikulda ham maktab o'quvchilari keladi, hunar o'rganish maqsadida keladi, o'rganadi. Yana bir ikkita ishchilarim bor, mavsumiy bo'lgani uchun menda ish to'xtab qolgani uchun ko'pchiligi boshqa fabrika ishxonalarga ketdi, lekin hozirda doimiy ishchim shu 6-7 ta. Juda ham yaxshi. Qanaqa u mavsumiy? Masalan, inson mana yoz faslida bitta kiyim kiymaysiz, 2-3 xil kiyim kiyasiz. Qish faslida kamroq kiyiladi kiyim masalan. Shunga o'xshash bizda yozda ishimiz uzluksiz ko'p bo'ladi, shu qishga yaqin sal ishimiz kamayadi, uzilish bo'ladi. Biz mana yoshlar yetakchilari faoliyatlarini Toshkent shahrida ham o'rganib bormoqdamiz va ko'pincha aynan yoshlar yetakchisi va hokim yordamchisi tashabbusi bilan xotin-qizlarimiz subsidiyaga tikuv mashinasini uyga olishyapti-da. Va bir
so'nggi marotaba borgan joyimizda tikuv sexida ishlaydigan ayol shunday aytdilar. Katta-katta buyurtmalarni olib, uylarga berib yuboraman, uyda ham tikadilar degan ma'noda. Siz ham shunday qilib turasizmi? Ha, shuna qilib turaman. Hozir bitta mahallam, o'zimni mahallamda ayol kishi uyda ko'rpa to'shay tikadi. Hozir shu to'y mavsumi kamligi uchun ularda uzilish bo'lib qolib, subsidiya asosida olgan ekan. Unga ham berib turibman, lekin asosiy ish nimas shu yordamchi detallarini tikishga berib turibman. Bu yerda nech pulgacha daromad qilsa bo'lar ekan? Endi daromad kredit to'lagandan keyin daromadimiz uncha hali daromadga 100% kredit deya olmayman. Misol uchun nech puldan nech pulgacha pul topsa bo'ladi kreditdan tashqari? Kreditdan tashqari sof foyda demoqchisiz. Sof foyda 2 million 3 million topsa bo'ladi. Chunki bizda kredit ijara shartnomasi bo'yicha ijara hamda men soliq to'layman. Shulardan tashqari 2 million 3 million topsa bo'ladi. Ishchilar qancha maosh olishadi? İşçiler 1,5 milyondan 2 milyongacha oladi. İşi bey tikishiga qarab olinadi. Shunaqa. Keyinchalik qanaqa kengaytirmoqchisiz? Kengaytirmoqchimisiz o'zi? Keyinchalik xudo xolasa kengaytirish niyatimiz bor. Eksport ishlarini tikib, shu doimiy ish qilib, ishchilar sonini ko'paytirish niyatimiz bor. Hozir eksport bilan shug'ullanasiz? Yo'q, hozir ichki bozorga tikamiz. Buyurtmalarni Orizorda bitta xususiy katta sex bor. Ular o'zlari bizga yarim tayyor qilib beradi, biz tikib, ularga olib borib beramiz, o'zlari upakovka qilib, o'zlari bozorga chiqaradi. Aynan mana shu qizimiz yosh bo'lishiga qaramasdan hozirda rahbar sifatida o'zini namoyon qilib, boshqa ayollarni ham ish bilan ta'minlayotgani ikki karra manfaatlidir. Umuman olganda, mahallalarda yoshlar bilan ishlashda ularning iqtidoriga qarab yo'naltirilgan, aynan axloqida murakkabliklar kuzatilayotgan yoshlar ham e'tibordan chetda qolib ketayotgani yo'q. Shug'ullanishimiz kerak bo'lgan yoshlarimiz avvalo qizil toifadagi yoshlar, mutasaddi tashkilotlariga, rahbarlariga biriktirib berilgan. Va shu orqali yoshlarimizni muammolari hal qilinib, hozirgi kunda ijobiy o'zgarishlar olib borilmoqda. Bu hayotdagi o'zini yo'lini topolmayotgan yoshlarimiz ancha o'zini yo'liga tushib, bor imkoniyatlardan oqilona foydalanib, o'zini yo'nalishlarini, ya'ni har xil turdagi, har xil toifadagi imtiyozli kreditlardan, davlatimiz tomonidan berilayotgan subsidiyalardan foydalanib, o'zini tadbirkorligini, o'sha maqsadlarini amalga oshirib kelmoqda. Bugungi kunda aholiga ko'mak birgina mahalla a'zosi, ya'ni yoshlar yetakchisining mas'uliyatida emas. Bunda hozirda tashkil qilingan mahalla yettiligi qo'lni qo'lga berib ishlamoqda, chunki yoshlar masalasi bevosita ularning ota-onalari bilan bog'liq jarayondir. Biz yoshlar yetakchisi bilan nafaqat men xotin-qizlar faoli, balki mahallani hamma beshligimiz ahil inoq bo'lib bir jamoa bo'lib ishlaymiz. Yoshlar yetakchisi bilan yaqinda aholini shu xatlov jarayonlarida birga qatnashdik, har bir xonadonga kirib, aholi muammolarini, yoshlar muammolarini o'rgandik. Ular o'zlarining yo'nalishi bo'yicha yoshlar daftarini, men o'zimning yo'nalishim bo'yicha ayollar daftarini shu asosda shakllantiramiz. Ular bilan birgalikda biz ishsiz hamda tadbirkorlikka qiziqishi bo'lgan yoshlarni aniqlab xatlovdan o'tkazdik. Yoshlar yetakchimiz tumanda ham mahallamizda ham yuqori ko'rsatkichlarga ega yoshlar yetakchilaridan biri hisoblanadi. Demak, Dilbarxon 30 yoshgacha bo'lgan ayollar bilan ham siz ishlaysiz, to'g'rimi? Demak, bevosita sizning faoliyatingiz aynan yoshlar yetakchisi bilan bog'liq. Mahallangiz hududida sex ochgan ayol bilan muntazam ravishda suhbat olib borsangiz kerak va bu ayolni kredit olmoqchiligini birinchi bo'lib siz bilgansiz nazarimda, to'g'rimi? Xotin-qizlar faoli sifatida. Xodim Navozam kredit olish uchun bizga murojaat qilgan. Ular albatta bizga hokim yordamchisiga yo'naltiramiz. Ular tavsiyasi asosida keyin ularga imtiyozli kredit chiqariladi. Yoshlar yetakchisi ham bevosita o'rganadi, to'g'rimi, faoliyatini? Juda ham yaxshi. Omad, Abdulvosit menimcha yaxshi hamkor bo'lsa kerak. Yaxshi, juda ham yaxshi hamkor. Birgalikda yana uzoq yillar davomida ishlaymiz, xudo xohlasa. Rahmat, charchamang. E'tibor bergan bo'lsangiz, ko'rsatuvlarimiz davomida yoshlar xatlovi haqida mulohaza yuritayapmiz. Bu katta jarayonni o'z ichiga olgan holat bo'lib, aynan xatlov yoshlarga beriladigan ko'makning asosini tashkil qiladi. Chunki hamma yordamga muhtoj yoshlar ham mahallaga chiqib, o'z dardini ayta olmaydi. Bundan tashqari, hozirgi kunda yana 2024-yil boshidan alohida yana xatlov qilib chiqdik. Xatlov jarayonlarida shu narsalar ma'lum bo'ldiki, o'tgan yilgiga qaraganda amalga oshirilgan ishlarimiz yuzasidan 2024-yilga kelib, muammoli yoshlarimiz ancha kamaygan. Ya'ni o'tgan yili og'ir toifadagi yoshlarimiz 8 nafarni tashkil qilingan bo'lsa, 2024-yil xatlov natijasida aniqlangan yoshlarimiz
to'rt nafarni tashkil qiladi. Ishsizlik holati bo'yicha yoki bo'lmasam probatsiya nazoratida turgan yoshlarimiz bo'yicha yoki bo'lmasam migratsiyaga chiqib ketgan yoshlarimiz bo'yicha aniqlangan toifalar hisoblanadi. Har bir yoshning nafaqat yoshning balki har bir insonning o'zi alohida olam. Uning taqdiri, tutgan yo'li, sharoiti. Biz yetakchimiz bilan mahalla ahli bilan yaqinroq tanishar ekanmiz. Yoshlarning hayotda tanlagan yo'llari nafaqat ularning o'zlarining balki oila a'zolarining ham taqdirlarida muhim rol o'ynashini yanada chuqurroq anglashga muvaffaq bo'lyapmiz. Mana o'g'lingiz yo'qlarda, siz bilan biroz suhbatlashgim keldi. Farzandingiz to'g'risida. Odatda biz yoshlar yetakchilari faoliyatlarini yoritar ekanmiz. Yetakchilarimiz yordam bergan yoshlar bilan suhbatlashamizda, ularni ota-onalari bilan endi kamma-kam. O'g'lingiz u yoqdaliklarda, siz bilan sekingina gaplashib olgim keldi. Baribir farzandi uchun o'sha boladan ko'ra ko'proq ona kuyinadi-da. Qanaqa bo'ldi yordam olganlardan keyin o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Oldin o'g'lingiz nima bilan shug'ullangandi? Oldin o'g'lim shu qurilishlarga qiziqardi. Remontlarga qiziqadi. Keyin nimaga birdaniga shu issiqxonani qilishni o'ylab qoldiradi? Yoki siz maslahat berdingizmi? Aytib bering. Issiqxona qilish sababi qurilishlarga picha yetishmovchiliklar bo'ldi. Shuning uchun ozgina yordam bo'ladi degan fikr bilan shu ishni boshlab qo'ydida o'g'lim. Qanaqa bo'lyapti? Mana hozir yomon emas, yaxshi. O'zingiz dehqonchilik bilan shug'ullangan ekansiz, qanaqa yordam beryapsiz? Birinchi o'rinda aynan issiqxona tashkil qilganda nimaga e'tibor berish kerak? Sabila opa, siz ustoz ekansiz o'g'lingiz. Birinchi o'rinda ekkan bilan bo'ldi qo'ydi emas deb o'ylab, buni yerga birinchi mehnat qilish kerak. Shudugorlash, ularni juvelarini yaxshilab olish, suvini miriqib ichish uchun da mashalarni o'ylab men o'g'limga yordam ko'rsatdim. Yo'l yo'riq ko'rsatdim. Mana aytganimdek qilib, mana anchagina qo'llari ham kelishib qoldi. Hali qurilishda yurgan odam ketmanga o'rganib, mana ko'rganingizdek yashnab turibdi bog'imiz. Qancha bo'ldi issiqxonani tashkil qilganingizga? Issiqxonani tashkil qilganimizga 3 oy bo'ldi hozir. Qanaqa daromad kelyaptimi? Daromad mana xudo xolasa endi bo'ladi. Qancha daromad bo'lishi rejalashtirilyapti shu yerda? Endi bu yerdan hozircha daromad anchagina endi. Yaxshi. Sekin. Hech kimga aytmaymiz. Endi ham me'yoridan oshib ketmasin-ku. Shu 10 million, 15 million bir sezonda shunchalik. Bir mavsum qancha vaqt davom etadi? Bir mavsumda 3 oymi, 2 oymi? 3 oy normalli vaqt bo'ladi 3 oy. 3 oy bir mavsum bo'ladi. Bundan keyin nima ekasiz? Bundan keyin xudo xolasa pomidor, bodring ekmoqchimiz. Qanaqa o'g'lingizdan xursandmisiz? Ha, o'g'limdan xursandman. O'g'lim 28 yoshda. Qani mana ishli uyda ishli bo'lib qoldilar. Onalik tuyg'usi haqida gapirib bering. Qanaqa ko'nglingiz to'lib qoldimi? Ko'nglim to'lganda to'ldi. Uylantirganmisiz o'g'lingizni? Yo'q, hali uylantirganimiz yo'q. Xudo xolasa kelasi yilga uylanish niyati bor o'g'limni ham. Begzodbek oilada yagona farzand. O'g'lining baxt o'g'ibolini ko'rish esa onaizorning yagona orzusi. Abdulvosit, aynan Begzodbekka qanaqa yordam bergansiz? Bular Alimi Begzod 2023 yil xatlov natijasida xatlov o'qib yurgan chog'imizda Begzodning xonadoniga kelib xatlov o'tkazganimda Begzodda ishsizligi aniqlandi. Ya'ni ishsiz toifaga qabul qilindi va bu bo'yicha Begzodga shunaqa Vazirlar Mahkamasi 312-sonli qarori bo'yicha shunaqa takliflar berildiki, oddiy bularni taklif berilganim uy sharoitidan kelib chiqib, ya'ni bular xonadonida doimgidek suv mavjud. Ularga ikkita taklif berdim, yo'q, baliqxona qilish taklifini berdim yoki issiqxona qilish taklifini berdim. Bularga keyin o'sha baliqxona yo'nalishi bo'yicha yo'nalishlarni tushuntirib, keyin issiqxona yo'nalishlari bo'yicha yo'nalishlarni tushuntirganimdan keyin bularga Alimi Begzodga issiqxona qurish ma'qul bo'lib qoldi. Ya'ni qanday quraman degan savollar menga berdi. Bu bo'yicha o'zimizdagi bor imkoniyatlardan foydalangan holatda imtiyozli kreditlarni taklif qildim. Ya'ni bizdagi imtiyozli kredit shu 6 oylik imtiyozi bilan 3 yil muddatga 14% asosida beriladigan kreditlarimiz mavjud. Shu kreditni bular Begzodga taklif qilganimda bunga ham Begzodga ham shu ma'qul tushdi va shu asosida ariza bilan murojaat qildi. Shu arizasi murojaat qilgandan keyin yoshlar daftariga kiritib
issiqxonani qurib berishga erishildi va hozirda ko'rib turganingizdek issiqxonada issiqlik urug'i ham o'zimiz tomonidan berilgan, subsidiya asosida berilgan. Mana shu asosida hozirgi ko'rib turganingizdek bozorga chiqish arafasida xohlasa shu issiqlikdan o'zi ko'zlagan maqsadda foydalanib daromadga ega bo'lishiga tilakdoshmiz. Juda ham yaxshi. Bekzod xonimi, yaxshimisiz? Charchab qolmayapsizmi? Qanaqa bo'layapti ishlar? Yaxshi. Onajoningiz bilan sekingina gaplashib olganimda, ular sizga ustozlik qilayotganliklarini aytib o'tdilar. Qiynalmayapsizmi? Qarang, keyinchalik bu hosilni yig'ib olgandan keyin, xudo xohlasa yaxshi daromad bo'ladi deyshapti. Nima qilmoqchisiz? Rejalar qanday? Qulpini ekamiz dedi. Qulpnay ekasiz-a? Qulpnayning urug'lari ham subsidiya asosida berilishi mumkinmi, Abduvasil? Albatta, bizda ya'ni hozirda Bekzod nafaqat issiqxonaga egalik qilishi bilan barobar Parkent tuman soliq qo'mitasi orqali mana shu issiqxonada ishlash bilan o'zini o'zi band qilgan. Ya'ni bizda shu imtiyozlar mavjudki, dehqon xo'jaligi yoki tomorqa xo'jaligi bilan o'zini o'zi band qilgan aholiga subsidiya orqali urug'chilik va ko'chatchilik ko'chatlarni berish yo'li shu tavsiyasi mavjud. Shu asosida bundan sizlar kelishidan oldin Bekzod bilan gaplashgan taqdirda gaplashganimda ham shu narsa aniq bo'ldiki, ismoloq urug'ini yetishtirib olganimdan keyin pomidor bodring ekish yo'nalishini yo'lga qo'yaman deb aytdilar. Qulupni deyaptilar-ku. Pomidor bodring qulupni. Uchalasini eksa bo'ladimi? Yo'q. Bular ekishi bo'yicha ana shu 1.5 sotix issiqxona bo'ladigan bo'lsa, azgina qulpini, azgina pomidor, azgina bodring ekib shuni hosilini ko'rmoqchi. Ya'ni bizlar bu asosida ham yoshlar daftariga kirib, subsidiya asosida bemalol urug'chilik, ko'chatchilik asosida imtiyozdan foydalansa bo'ladi. Bekzod, bu yo'nalish sizga ma'qul bo'lyaptimi? Baliqxona emas, aynan issiqxona yo'nalishi. Bu yaxshi. Nimasi yaxshi? Baliqxonadan ham yaxshi daromad qolarmidi yoki uni bilmasmidingiz u yo'nalishni? Nima uchun aynan issiqxonani tanladingiz? Onam dehqonchilikni bilganligi uchun shu yo'lanishni tanladi. Demak, onajoningiz ustozlik qilyaptilar-a sizga. Omad Bekzodjon, ishlaringizga rivoj tilayman. Aholi bilan ishlash oson jarayon emas. Bu degani siz har kuni har xil xarakter va dunyoqarashga ega insonlar bilan tanishasiz. Aynan yoshlar bilan ishlashda hech qanaqa qiyinchilikka duch kelmadingizmi? Bu yo'nalishga o'tganimda biroz boshida to'g'risini aytaman, azgina qiynaldim. Ya'ni bu hayotda qiyinchiliksiz biron bir maqsadga erishib bo'lmaydi. O'shaning uchun ham oldimda shunaqa qiyinchiliklar bor ekanki, shu qiyinchiliklarni yengib o'tdim. Qanaqa qiyinchilik? Misol keltira olasizmi? Albatta, bu hayotda ya'ni qanaqa qiyinchiliklar degan savolga shunday javob berishim kerakki, aholi bilan muomala qilayotganingizda, masalan, misol uchun bir kunda men bir 30 ta yoki 40 ta xonadonga kiradigan bo'lsam, 30 ta 40 ta xonadonda menga bo'lgan munosabat 30 xil muomala. Ya'ni ularga 30 xil muomalada gaplashishim kerak bo'ladi. Ya'ni kimgadir yo'nalish bo'yicha tushuntirishlar beradigan bo'lsam, davlatga bo'lgan ishonchsizligini gapiradi ko'pchiliklarda. Lekin men shu yetakchi bo'lib shu faoliyatga keldimmi, yoshlarni o'zimni orqamdan ergashtira ola bilishim kerak. Men o'shaning uchun mahalla fikr o'zgardimi? Ishonchsizlik o'zgardimi? Albatta, insonlarda shunaqa ishonchsizlik, ya'ni men yo'nalishga kelganimdan keyin ishonchsizlikni bartaraf qildim, ya'ni 100% deb ayta olmayman. Chunki bu sohada yordam olish kerak bo'lgan qatlamni o'zi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan yoshlar qatlami bor. Ya'ni bizlarda shunaqa muammolarga uchradikki, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lmagan yoshlar ham yordam so'rab kelganda, ya'ni bizlarga qo'limizdagi hujjat Vazirlar Mahkamasining 312-sonli qaroriga san to'g'ri kelmaysan degan maqsadda aytgan shu gapni aytganimizda, u yosh buni to'g'ri qabul qilmasdan noto'g'ri tushungan holatlari ham bo'ldi. Ya'ni qanaqa xulosaga kelyapti ular? Bizlar mahallaga kelib yordam so'rab kelyapman-ku, lekin menga hech qanaqa yordam bermayapti degan xayolga bordi. Vaholanki, bu borada yoshlarimiz o'zi to'g'ri fikrdamasligi, ya'ni o'shaning uchun ham biz o'sha yoshda to'g'ri fikrdamasligi bunga misol bo'lishi mumkin. Yana biz o'sha to'g'ri fikrdamasligini inobatga olib, biz o'sha yoshda o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lmagan yoshga ham to'g'ri yo'nalish berishimiz bu mening vazifam deb o'ylayman. Ya'ni uni o'sha qonun doirasida o'sha 312-sonli qarorga to'g'ri kelmaganligi, to'g'ri kelmasligini o'ziga bildirib, ya'ni mani oldimga kelgandan keyin
Ben bu sahada, ben bu boyca ictimai hizmete muhtaç değilim. Mesela ben özümge, yani özüm muammayım, özüm haklıyken ben diyen fikir bulan çıkıp geçişige bize zemin yaratıp yaratmış. Abduvasit bizni aynan chorvachilik bilan shug'ullanayotgan yoshlar bilan tanishtirdi. Mana bu qo'ylarning shirinligini qarang. Aynan qo'y boqish uchun imtiyozli kredit olgan yoshimiz suhbat davomida qo'ylarga mehr berish kerakligini, ularni mehr bilan boqilsa, aynan ular ham shunga yarasha semirib, sog'lom yurib, nasldor bo'lishini aytib o'tdi. Shu maktab bitiruvchisi, ya'ni 2023 yil maktabni bitirib, shu soha bo'yicha qiziqdi, oldimizga borib chorvachilik yo'nalishi bo'yicha tadbirkor bo'lmoqchiman, shu chorvachilik yo'nalishini yo'lga qo'ymoqchiman degan niyatda borganda, bular borganda shu imtiyozli kredit tavsiya qilib, imtiyozli kredit asosida 10 bosh qo'yib berganmiz. 10 bosh qo'yamiz va hozirda ko'rib, o'zlar ko'rib turibsizlarki, 18 boshga bo'lgan. Qancha muddatda shunday bo'ldi? Shu 1 yil bo'ldi. 1 yilda o'sha 18 bosh bo'ldi. 18 bosh qo'yib bo'ldi. Natija yomon emas, o'zlar ko'rib turganingizdek. Zulfida o'qishga kirishga harakat qilib ko'rmadingizmi? O'qishga kirishga harakat qildim, endi boshida biznes pul ko'paytirish, pul ajratildi, o'shanga qo'yib olib kelib, sekin boshladik-da. O'qishga topshirdim, bo'lmadi. Bu yil ham harakat qilib ko'rasizmi? Ha, inshaalloh harakat qilib ko'ramiz endi. Faqat tuxum oil qo'y bilan endi ko'karib, ilm bilan ham bunaqa ish kerak-ku. To'g'ri. Qayerga o'qishga kirish niyatingiz bor? Jismoniy tarbiya institutiga o'qishga kirmoqchiman. Mana qarang, Zulfiddin bir taklif bordi. Yoshlar yetakchisi aynan tashabbusi bilan o'qishga kirayotgan yoshlarga tayyorlanish uchun aynan o'quv markazlariga bepul yo'naltiriladi. Shunaqa yordam bor. Eshitganmisiz shunaqa yordam ham? Yo'q, yo'q, hali eshitmagandim. Mana Abduvosit 2024 yil endi boshlandi. Menimcha ulgursalar bo'ladi, imtihonlargacha tayyorlanib olish kerak. Maqsadga muvofiq bo'lardi. 2024 yilda mana yil boshidan yoshlar daftariga kirib, o'quv markazlaridan o'ziga ma'qul o'quv markaziga borib, o'ziga ma'qul o'quv markazini tanlaydi. Qanaqa? Yoqdimi taklif Zulfiddin? Yaxshi, lekin bunisini eshitganman. Siz hozir aytayotganingiz boshida tayyorlashiga, anaqa o'qishga tayyorlab beradi, tekinga. Tekinga hali ham. Bular aytdi, yoqdan qog'oz o'qishga kiradigan qog'oz keladi. Yo'q. Tekinga o'quv markazidan shartnoma olib beradi bizga. Shartnoma bilan to'lab berishadi. Shunaqa bo'lish kerakki, bizani respublikani registratsiya markazidan o'tgan bo'lish kerak. O'tgan bo'lish kerak. Ya'ni bizdan ajratilayotgan pul sizning qo'lingizga tegmasdan prislenie orqali ularni shotiga o'tkazib beriladi. Yaxshimi, yoqdimi taklif Zulfiddin? Zulfiddin, endi keling qo'ylar haqida gaplashamiz. Qo'ylardan qanaqa daromad qilsa bo'lar ekan? Misol uchun men unchalik farqiga bormaymanda bu jarayonni. Aytib bering. Bu qo'ylarimiz voqiladi, bir yilda bittaga ko'payadi. Masalan, bizlar ham 10 bosh olgan bo'lsak, mana hali oxirgacha anaqa ko'payib bo'lmadi. Hali yana ikkitasi ko'payish jarayonida, mana shu erta oxirgacha ko'payib qoladi, ya'ni ikkitaga. Masalan, 25 bir yilda 10 ta 20 ta bo'ladi. 20 ta 30 ta bo'ladi. Masalan, 3 yilga olinganda to'lovi 3 yil buni kredit asosida olingan, 3 yil. 3 yilda 33 millionmi shunaqa olingan. Sirazib olib, u odam qo'liga tegmaydi, u bu joyga borib sotib olib beriladi davlat tomonidan. Endi 3 yil ichida masalan 30 taga ko'payadi. 30 tasi pulni ham qoplab qo'yadi, lekin olgan 10 boshingiz daromga qoladi. Bu yerda qoplanib qoladi. Qo'ylardan bittasini bo'lsa ham so'ydinglarmi? Yo'q, yo'q. Daromga olganingizni boqasiz, ko'paytirasiz. Keyin kreditini to'lab bo'lganingizdan keyin ana so'yasizmi, sotasizmi, nima qilsiz qilasiz. Ungacha tegilmaydi, ha? Bo'ladi. Endi qiziqishga men yoshman, bir ko'rdimda. Aha, qarang. Shu yerda yashaysiz o'zingiz. Yoki boshqa joyda yashaysizmi? Biz mana shu yerda turamiz. Shunchaki turamiz bu yerda biz. Boshqa joyda uyimizmi? Ha, tepada bizlar uyimiz o'zi asl. Ha, demak bu yerga aynan qo'ylarni olib kelasiz. Ha. Yotib qolish kerakmi? Qanaqa qaraladi o'zi qo'y parvarish qiyin emasmi Zulfiddin? Yo'q. Parvarish qiyin emas. Ertalab turib xashagini solasiz, boshqa qilasiz, kunduzi aylantirib kelasiz, yog'ingarchilik bo'lmagan paytlari
o'tib-o'lan bor joylarni aylantirib kelasiz. Yo'qolib qolishmaydimi yo'lda? Yo'q, endi yaxshilab qaraysiz-da. Kuchiklar bo'ladi, itlar bo'ladi, ular ham yo'ldan qarab, aqlli. Shu kechpayt olib kelib, suvini berasiz, boshqasini berasiz, yemini berasiz, qamaysiz, tigini tozalaysiz boshqa. Hayot ketib turibdi, xudoga shukr. Qiyinchiligi nimada? Aynan qo'ylarni ko'paytirayotganda. Qiyinchiligi qaruvda, u mehr berasiz. Mehr bermasiz o'ladi. Yo'g'i, qo'ylarga ham mehr berish kerakmi? Ha, unga astoydil qarab, mehr berib parvarish qilmasangiz, u o'ladi. Qo'ymi, otmi, odamga ham mehr berib parvarish qilmasangiz, u o'ladi. Rahmat Zulfiddin, ishlarga omad. Ishonamiz, bu yil albatta o'qishga kirasiz va bu yerda tadbirkorlik faoliyati ham yaxshi ketib turadi. Xudo xolasin. Rahmat sizlarga ham kelib, nag'ilib turibsizlar, xabar olib. Bozorboshi mahallasida ilg'or yoshlarimiz ham ancha bisyor. Chunki 5 tashabbus olimpiadasida ham Bozorboshi mahallasining yoshlari o'tgan yilgi natijalari ham juda ham zo'r. O'zi Bozorboshi mahallasining o'zidan jami 12 nafar yoshimiz respublika bosqichiga chiqqan. Respublikaga chiqib, respublikada qatnashib, o'zimizni kamchiliklarimizni bilib, shug'ullanishimiz kerakligini bilib, xudo xolasi 2024-yilni 5 tashabbus olimpiadasining birinchi mavsumida maqsadimiz respublika bosqichiga chiqib va respublika bosqichida birinchi o'rinni egallab Bozorboshi mahallasini yuzini yorug' qilish niyatidamiz. Barkent go'zal, betakror tabiati ila xorijliklarni ham o'ziga jalb etgan tuman. Barkentga borishingiz bilan birinchi bo'lib undagi ko'k somsalardan tatib ko'rgingiz keladi. Biz esa sizga siz bilmagan Barkent yoshlarini ko'rsatishga harakat qildik. Shunda ham hammasini emas, bir qisminigina xolos. Mamlakatimizning har bir hududi maqsadi sari olg'a intiluvchi yoshlarimizga boy. Biz sizni ular bilan tanishtirib boramiz. Demak, ko'rsatuvimizni kuzatishda davom eting.